Hali u bolalar chimildiq ko'rmagan, hali u bolalar, hali u bolalar xotin ko'rmagan. Yosh-yosh bolalar. O'lish hech narsa emas ekan aka. Inson zoti bitta o'q bilan kifoyalanar ekan. Bizni bolalardan ancha ko'pchilik o'lib ketdi. Shu Rossiya uchun urushdi. Men nima qildim? Men qilganim, men o'zim ozodligim uchun urushdim xolos. Boshqa hech narsa qilganim yo'q. Endi o'ldirgan insonlarimga kelsam, endi u menga o'zimga sir bo'lib qoladi. Men uni qabrimga olib ketaman aka. Taklif tushib aytdiki, sizlarda dedi, ikkita svarka apparat bor, olib borib Kostroma shahriga tashlab kelasizlar bizga. Ne? Bordik. 30 ming rubl uchun biz ikkovimiz o'rtog'imiz bilan birga ikkovimiz ketdik. Borgan joyimizda bizga pastava qilishdi. Biz pastava qilib olib borib, bizga aytdiki, shu svarka apparat olib borib tashlab kelasan degan joyda bizni pastava qilganki, bizni borsa 7 ta гражданский formada, 8 ta anaqada avtomatlar bilan kutishib oldi bizni. Xullas, pastava bo'ldi deydi. Harbiylarmi endi? Harbiylar, hammalari, русский, harbiy, OMONdan, SMdan, FSBdan chiqqanlar hammasi. Olib borishdi bizni, olib borib Qaysi shaharda bo'lyapti? Kostroma shahrida bo'lyapti, Moskva shahrida. Moskvada Kostroma oblastida bo'lyapti. Olib borib bizni tiqishivardi. Bir yilcha o'tirdim, вещник bo'lib turmada o'tirdim. Qiynab tashladi. Beradigan ovqatini endi Allohga shukur, meni u ham rizqu. Endi Xudo saqlasin deb olib turib itga bersa it yemaydi. It yemaydi uni. It ketvoradi. O'sha ovqatlarni beradi. Oradan yillar o'tdi, bir yil bo'luvdi. Bir kun biz endi namoz o'qiymiz u paytlar endi. Tasbih nondan qilsak, o'shani ham ochiq ketayotib urushib ketdik. Olib keldim, men bir urib. To'g'risini aytaman, bir urib, olib keldi, urdim, olib kelib uxlab qoldi haligi joyda. Keyin bir qarasam, maskalar yana kirib kelishdi. Mani olib borib karsiga irg'ishdi. Irg'ishdiki, to'pig'im baravari suvga tashlashivardi. 15 kun o'sha yerda yotdim men. 15 kun. Chidab bo'lmaydi hali holatga aka. Ishonmaysiz. Chidab bo'lmaydigan holat. Haligi joyda endi o'zim bilaman, Xudo biladi haligi joydan o'tganini o'zimdan. Shunaqangi bo'lyaptiki, mana shu yerda yesam, mayakka oxlat qilishim kerak. Hattoki shu darajada kallam shular oldimda yuradi. Juda ham ko'p qiynalardi. Hali o'zimni isbotlayman desam, men uchun hech narsa anaqa bo'lmadi-da. Hech kim menda yerda imkoniyat yo'q yerda men uchun. Men posolstvoga yozdim hattoki. Posolstvoga yozib ham, posolstvodan iltimos, yordam qilinglar. Bizni shunaqa qilyapsiz desa, posolstvodan bizga xat javob keldi. Обратно. Kelganda ham aytayaptiki, ha, bizda unaqa договор yo'q-u, mayli. Agar senga 12 yil bergan bo'lsa, 8 yil yaxshi o'tirsang, seni 8 yil ozod qilib yuboradi deyapti. Bizga. O'zbekiston elchixonasi aytyapti. O'zbekiston elchixonasi shurayapti, gapiryapti bizga. Qiynalib ketdim, juda ham og'ir holat. Onam mayatda pensiyadan sigaretimga pul chiqaradi batdan. Qiynalgan holatim. Ayolim yo'q, bolam qiynalgan. Juda ham og'ir holda qolganman. Nima qilishni bilmay o'zimni yo'limni tanladim oxiri. Men aytdim, yo hayot yo mamot. Yo boraman yo bismillah tavakkal taolo Alloh dedim, chiqib ketdim men urushga. Chiqdim, bordim. Urushdik. Boshqa xil o'z Sizni kimdir majbur qildimi shunga? Ha, bizni majbur qilishdi. Yo shuni, yo shuni tanlaysan, yo yo 12 yil o'tirasan, yo urushga bizga yordam qilasan dedi. Konkret shunaqa taklif bo'lyapti. Taklif bo'lyapti. Kimlar shu taklifni bildiryapti sizlarga? Bildirayotganlari shu Rossiya Federatsiyasining ichki ishlar omonlari, ya'ni jinoyat qidiruv bo'limi boshliqlari hammasi shunaqa taklif qilyapti. Bormasangiz iloji yo'q. Bormasangiz hukm qilib bo'lganmi? Bizga 12 yil beryapti. O'zlari pastava qilishdi, o'zlari biz olib ketishdi. 12 yil beryapti bizga. Nima ayblov qo'ygan sizlarga? Bizga 2 2 8 4 bilan narkotika. Narkotika bilan bizga tashishmi endi? Tashish. O'zlari bizga, men masalan, mana shu mana kamerada ko'rib turganlar insonlar kimlardir bilar, meni bilmas. Biz hayotda bunaqa inson emasmiz. Biz narkotikaga hayotda aralashgan bola emasmiz shu dunyogacha. Shundan keyin ham. Rossiyaga borguningizgacha O'zbekistonda nima ish qilgansiz? O'zi chexol politikaman o'zim. Ustaman, ustaman. Nima sababdan ketgansiz? Shu endi tirikchilik, shu mana shu uylar o'ynaydi ketdim. Sharoitni o'nglash uchun, ha? Ha, shunga ketdim. Mana shu siz uyingizmi hozir? Mana shu meni uyim. Mana shu meni uyim. Hatto necha yil bir yaxshi daromad qilib ishladingiz? Qayerda ishladingiz? Nima ishlar qildingiz? Un zavodida ishladim aka. Un zavodida ishladim. Un zavodida Xudoga shukr yaxshi, oyimiz 80 mingdan rubldan kelardi. Xudoga shukr, hammasi yaxshi bo'lyapti. Keyin bizni olib ketib qolishdi. Yog'iga. Shu urush bo'lib ketdi aka. Qanchadan qancha borishga majbur qildi. Majbur qildi. Bizni karserlarga tashlashdi. Karserga tashladi. Ha, qiynadi bizni. Shunaqangi qiynadiki, inson zot unaqa manchi degan azobga ancha-muncha chidamaydi aka. Masalan, qanaqa qilib qiynoqlar bo'ldi sizga? Tok uradi. Suvga tashlaydi. Suvda 3 kun 3 kun turasiz. Oyoqlarimiz mana shu to sonimizgacha mo'matalab bo'lib ko'pib ketgan joylari bor. Urgan hammi? Ha, urgandan yomon urgan. Olib keldi, men bitta urib qo'yib, pushaymon qoldim. Unaqa insonlar ko'p aka. Shunaqa o'zbeklar ko'pmi? Juda ham ko'p, juda ham ko'p. Nechta-nechta bolalar jonim qo'limizda jon berdi. Biz olib ketdik u bolalarni. Ko'pini sug'urib olib chiqib ketdim. Baribir eplanmadim aka. Juda ko'pchilik o'lib ketdi. Qayerdan olib chiqib ketdingiz siz? Urush mahalla joyida, urushda. Sizni urushga ketasan degandan keyin siz nima kelishuv bilan ketdingiz ular bilan? Biz kelishuv bilan ketmadik. Bizni majbur qilib ketishdi. Yo'q, tushundim. Masalan, qanchadir muddat urushga 1 yil 2 oy. 1 yil 2 oy urushga borib kelsang, ozodsan dedimi, nima dedi? Ozodsan dedi. Qamoqdan chiqib ketasan. Chiqasan, 12 yilda sanga kechamiz degan. Kechamiz deyishdi. Bo'lmasa 12 yil o'tirish kerak. 12 yil masam men o'sha yerda o'tirishim kerak edi. 11 yil hozir foydamga qoldi, Xudoga shukr. Onam, otam, bolalarim, bolamni duosi bilan o'sha yerda o'tiribman hozir aka. Qachon bordingiz urushga, qayerga bordingiz? 2024-yil Lugansk, Krasnograd shahrida urushdim men. Radovoy, Fazonoy bo'ri, 125-armiya, 169-batalyon, 1-chi отдельный штурмовой otryad bizni deydi. Chorniy manba deganlari bizmiz. Mana u vangirlardan ham o'tib ketgani bizmiz. Bizni qotil qilib yaratishdi. Kimlar endi u tarkibda? Tarkibda barnavurlar. Juda ko'pchilik hattoki. Millat. Millatlar asosiy o'zbek, tojik, bo'lsa qirg'iz bor. Bo'ldi shu. И Belarus bo'ldi. Boshqa hech kim yo'q. Ruslar yo'q. Yo'q, ruslarni ko'z ko'rmadik biz. Biz даже chechenlar ham hattoki biz arqamizdan ham necha yuz metr yog'ida kelishardi. Biz birinchi kirib boradigan biz edik. Qo'lim yo'q deydi. Shu bahona endi jon omonat. Ilojini qilib kelib oldim. Shu O'zbekistonga yetib kelib oldim. Shunaqa bo'ldi aka. Hozir holat qanaqa? Hozir holat bo'yicha endi O'zbekiston mana tergov ishlarim bityapti va suddaman. Hozir bugun ham sudga chiqib keldim. Shunaqa sudlar bo'lyapti. Nima ayblov qo'yilyapti? 54-modda bilan. O'sha yollanish bo'yicha, yollanish bo'yicha. Qo'yganman, advokat so'ra, advokat olasan, advokatdan voz kechdim men. Nima uchun? Menga advokat nima keragi bor? Chunki men bu yerda aybdor emasman. Men nima qildim? Men qilganim, men o'zim ozodligim uchun urushdim xolos. Boshqa hech narsa qilganim yo'q. Endi o'ldirgan insonlarimga kelsam, endi u menga o'zimga sir bo'lib qoladi. Men uni qabrimga o'tib ketaman aka. Yo'q, siz u uchun hozir gapirishingiz shart emas. Yollanish masalasi ixtiyoriymi yoki majburiymi degan majburiy savol borda. Majburiy. To'g'rimi? Bu manzarani misol siz boshingizdan o'tkazgansiz, aytsangiz ko'pchilik ishonmasligi mumkin. Hech kim ishonmaydi. Man ko'rgan narsalardan uchdan birini ham kim ko'rmagan aka. Man shu yerda ko'rib turgan insonlarga aytishim mumkin. Agar man ko'rgan inson narsalarda uchdan birini ko'rsa, biz urushda shunday ko'rdikki aka, bizdan zo'r-zo'r bolalar ishtonni ho'llab qo'ydi kerak biz. Avtomatni oldiga otdi. Bizni tashlab qochdi. Biz urushdik lekin o'sha yerda. Maqsad tirik qolish bo'ldi, xolos. Mani maqsadim tirik qolish, onam oldiga kelish bo'ldi. Otam oldiga kelish bo'ldi. Bolamni ko'rish maqsad bo'ldi. O'sha ko'pchilik qo'rqdi, yetdi. Haqiqatdan urushni uyi ko'rsin ekan aka. Yurtimiz tinch bo'lsin ekan, avvalambor. O'zbek bolalarni masalan ko'p deyapsiz-ku yerda. U yerda qatnashib turganlar, demak o'zbeklar ko'p bo'lsa, o'lganlari ham ko'pmi? Juda ko'p aka. Juda ko'p. O'lganlar ro'yxati hattoki menda joy bor. Juda ko'p o'lganlar ro'yxati. Juda ko'pchilik o'lib ketyapti. Hech qaysini so'ylarini men o'rtog'im hozir xohlasangiz telefon qilaman, aloqaga chiqaman. O'rtog'im tashiyapti, so'ylarni tashiyapti. Yerda o'lish hech narsa emas ekan aka. Inson zoti bitta o'q bilan kifoyalanar ekan. Yerda bizni bolalardan juda ko'pchilik o'lib ketdi. Shu Rossiya uchun urushdi. O'zbeklar. Pastava bo'ldi, ha, o'zbek tojik. Asosiy o'zbek tojik ikkovi. Mayli, lekin omadlarini bersin. Masalan, ammo shunaqa qilib mana hozir men aytishim mumkin. O'zbekistonda zo'r-zo'r bolalar o'sha yerda urushyapti hozir. Ko'p bola o'lib ketdi. Bitta o'g'illi bola Lutiylar bor edi, Bazovnoyi. Ular o'ldi, aka. O'ldi. Qo'limda jon berdi. Shunda ushlab tursam, machatimni siqqancha aka izi qolib ketdi qo'lim. Ularning fikri qanaqa? O'zbekistonlik bolalar, o'sha urushga majbur bo'lgan bolalarning fikri qanaqa? Hammasining maqsadi bitta, aka, uyga qaytish. Onamni, otamni ko'rsam deydi. Uylanmaganlar aka. Ishonmaysiz, hali u bolalar chimildiq ko'rmagan, hali u bolalar, hali u bolalar xotin ko'rmagan. Yosh-yosh bolalar, 24, 23, 22 yashar bolalar. Men-ku 32 edim. Lekin Alloh omadimni berdi, bitta bilet chiqib qoldi, Xudo berdi, qaytib keldim. Ko'pchiliklar o'lib ketdi aka meni qo'limda. Men ham urushda, ham ularni olib chiqardim. Birontasi tirik qolmadi.